Assalomu alaykum do'stlar, siz ATH US kanaldasiz. Bugungi video darsligimizda 6D nastroykasini ko'rib chiqamiz va o'rganamiz. Do'stlar, 6D yangi olgan holatda ko'p kishi o'ziga o'zi savol bera boshlaydi. Nastroykasiga kiradida, bu nastroykasi ko'pmi? Men tushunmayman buni. Men qila olmayman, meni qo'limdan kelmaydi bular. Men rasm olish meni menga emas ekan, video meni qo'limdan kelmaydi, videoni ololmayman. Deb o'zini o'zi yerga ura boshlaydi. Do'stlar, buni nastroykasi barchasi juda ham oson. Buni prosta salgina qund qilamiz, videoni oxirigacha o'tkazmasdan ko'ramiz va amin bo'lamiz. Bo'lmasa biz boshladik. Do'stlar, birinchi daroshkamizga e'tibor beradigan bo'lsa, bu yerda sifat so'ralyapti. Ya'ni oladigan rasmimizni sifatini bu yerda o'zing belgila deb so'rayapti. Ustiga bosamiz, bu yerda har xil formatlarni ko'rishimiz mumkin. RAW, MRAW, SRAW va shunga o'xshash. Keling, agar buni o'zgartirib ko'radigan bo'lsak, bu yerda raqamlar soni nimalar o'zgaradi, qaysi sifatlar o'zgaradi. Pastki qismida esa JPEG formatini tanlaymiz. Mana e'tibor bering, bu yerda 8, ya'ni pastda 9 MB rasmni ko'rsatyapti, 5 MB telefon formatdagi rasm olishini ko'rsatyapti. Sizga maslahatim, birinchisiga qo'yganingiz ma'qul, ya'ni oladigan rasmingiz qancha sifatli bo'lsa, siz ham keyin sizni aytgan haddor ham shuncha xursand bo'ladi. Kelam bo'lsa, birinchisini tanlaymiz. Ikkinchisiga o'tadigan bo'lsak, do'stlar, bu yerda rasm olayotgan vaqtingda, ya'ni reskisda og'zi chiqsinmi deb so'ralyapti. E'tibor bering, qo'lingizda agar fotoapparat bo'ladigan bo'lsa, bironta bir obyektni rasmga olib ko'ringda, ozgina rasm olayotgan tugmani ozgina obyekt ustiga bosadigan bo'lsak, reskisda ovozi chiqishi mumkin. Tit-tit degan ovoz chiqadi, shunga e'tibor beramiz. Ya'ni rasm olayotgan tugmani oxirgacha bosmaymiz, ozgina bosamiz, shunda risks olinadi. Ya'ni titit titit degan ovozni so'rayapti. Bu yerda o'sha bildirishnoma, ya'ni ovoz senga eshitilsinmi yoki eshitilmasinmi degan savol bilan murojaat qilyapti. Bu yerda yoniq holatda qoldiramiz, do'stlar. Ya'ni ovoz eshitilsin. Keyingisiga o'tadigan bo'lsak, bu yerda kartasiz deklans versiyasini so'rayapti. Bu nastroykamiz yoniq holatda turgani ma'qul. Kingsiga pastda daroshkamizga o'tadigan bo'lsa, ya'ni 4-chi daroshkada so'ralyaptiki, vremya prosmotr necha sekund? Ya'ni rasmni olganingdan keyin rasm senga necha sekund ko'rsatilsin deb savol bilan murojaat qilyapti. Bu yerda xohlasangiz 4 sekund, xohlasangiz 8 sekund. Keling, bir rasm olamizda, bitta rasmni olib qarab turadigan bo'lsak, mana bu ekrandagi rasm 2 sekund ko'rsatiladi. Agar buni biz 8 sekundga oladigan bo'lsak, do'stlar, rasm olganimizdan keyin olingan rasm ekranda 8 sekund ko'rsatiladi. Sizlarga maslahatim, 2 sekundni tanlaganlaringiz ma'qul, chunki 2 sekundda baribir ozgina bo'lsa ham batareykasini, fotoapparat batareykasini tejashingiz mumkin. Keyingi qismga o'tamiz. Keyingi nastroykamizga o'tadigan bo'lsak, bu yerda 3 ta daroshkani ko'rishimiz mumkin. Korreksiya, aberi, obyektiva deyapti, keyin upravleniya, spishka deyapti, keyin blokirovka, zerkala deyapti. Birinchisini ustiga bosadigan bo'lsak, bu yerdan obyektivimiz dannisi kelib chiqadi, dannisi, ya'ni ma'lumoti. Bu yerda kamerada qanday obyektiv qo'yilgan bo'lsa, mana shu nimani beradi. Ya'ni hozirda 6D'da 16:35 obyektiv qo'yilgan, mana dannisi, bu yerda ma'lumot yo'q deb ko'rsatyapti. Pastda e'tibor bersangiz, bu yerda razrishenani qoldiramiz, ya'ni yoniq holatda, buni ham yoniq holatda qoldiramiz. Bunga e'tibor bering, menyu, ya'ni nazar, nazatimizni menyu orqali bajaramiz. Keyin pastga o'tadigan bo'lsak, upravleniya vispishki si kamera deyapti, ya'ni kameraga dopalnitsiy spishkani sen nastroyka qil deyapti. Ya'ni buni ustiga agar bosadigan bo'lsak, dopalnitsiyni spishkamizni xohlasak 6 degan, keling bir rasm oladigan spishka qo'yib ko'ramiz. Ya'ni
sizda bo'lsa qo'yib ko'ring. Keyin agar buni razrishina holatda keyin urib ko'ring, rasm olib ko'ring, spichkamiz chaqnaydi, ya'ni yorug'lik beradi. Agar razrishinaga qo'yadigan bo'lsak, boyagi spichkamiz yorug'lik bermasligi mumkin, keyin esa bu rasm sifatiga anchagina ta'sir qiladi. Shuning uchun buni razrishina, ya'ni mumkin, mumkin emas, mumkin holatda qoldiramiz. Keyingisi bizga bu ko'rsatilmayapti. Keyingisi nastroyka spichka deb ko'rsatilyapti. Bu yerda diqqat. Bu yerda okay deb bosganimiz ma'qul. Agar xohlasangiz, tushunmagan joylaringiz bo'lsa yo nastroykani chalkashtirib yuborgan bo'lsangiz, adashib ketgan bo'lsangiz, bu yerdan spruce nastroyka, ya'ni nastroykani qayta tiklash deyilyapti. Ustiga bosadigan bo'lsangiz, mana do'stlar, faqatgina nastroykani qayta tiklashimiz mumkin. Menyu bilan nazoratga qaytamiz va blokirovka zerkala. Blokirovka zerkala. Bunda do'stlar off holatda turgani ma'qul. Keling endi keyingi nastroykamizga o'tamiz. Agar do'stlar uchinchisiga e'tibor beradigan bo'lsa, bu yerda birinchisini do'stlar o'rtada turgani ma'qul. Xohlasangiz, ikki yonga siljitishingiz ham mumkin. Mana bunday. Mana buni buradigan bo'lsak, bu ikkita yonga siljiydi. Ya'ni bu yerda qorong'i, yorug'lik deb aytyapti. O'rtada ushlash, bu yerda avtonastroyka. Buni okay qoldiramiz. O'rtada qoldirganimiz ma'qul. Okay. Pastga tushadigan bo'lsak, nastroyka ISO, ya'ni bizaga fotoapparatni ISO'sini ko'rsatyapti. Bu yerdan hozi fotoapparatimizni ISO'si 2000 da turibdi. Ustiga bosib, bu yerdan ISO'ni nastroyka qilishimiz mumkin. Xohlasak avtoga qo'yamiz. Yorug'lik, ISO degani yorug'lik. Yorug'likni ko'tarishimiz mumkin, xohlasak tushirishimiz mumkin. Endi bu tashqaridagi, ya'ni nima desam ekan, yorug'likka qarab buni ko'tarasiz yoki tushirasiz. Pastga tushadigan bo'lsak, keyingisi minimum, maksimum, ya'ni eng pastda 100, eng yuqorisi esa 1000, 12800 ko'rsatilyapti. Ya'ni bu yerdan mana bu yerdagi ISO tugmasini ustiga bosganimizda sen ana shu nastroykasi nechidan boshlansin, eng pastda nastroykani belgila deyapti. Keyingisi eng yuqori nastroykani belgilab qo'y deyapti. Bu yerda set tugmasini bir marta bosib, buni o'zgartirishimiz mumkin. Ya'ni boshlanishini xohlasak mana 200 qilamiz, xohlasak 300, 400 qo'yishimiz mumkin yoki 800. Ma'quli do'stlar, bu 100 da turgani ma'qul. Buni esa iloji boricha 3200 ga qo'yib qo'yganingiz ma'qul. Undan yuqorisi kasvani, kadr kasvasini buzishi mumkin. Ya'ni kadrimizda xiralikni keltirib chiqaradi. Shuning uchun buni 6400 ga qo'yamiz maksimumni. Pastga tushamizda bu yerdan okay deb bosamiz. Endi pastga tushadigan bo'lsak, bu yerda ham avto diapazonni ko'rsatilyapti. Bu 100 12800 turgani ma'qul. Agar bu haqda to'liq ma'lumot olishni xohlasangiz, bu yerda infoni bosib qo'mish, ya'ni yordam olishing mumkin so'ralyapti. Infoni ustiga bir marta bosadigan bo'lsak, ma'lumot beryapti. Bu yerda avtomatik diapazonni belgila deyapti. Maksimum, minimum, bu shart deb bizaga aytyaptiki, diapazonni belgilashimiz, ya'ni boyagi oraliqdagi masofasini belgilashimizni aytib o'tyapti. Bu yerda okay tugmasini bosamiz. Pastga tushishda bu yerda avto nastroykalarini ko'rsatgan videoskamiz. Keling menyu bilan nazatga qaytamiz va pastga pastisi 3-chi daroshkamizga o'tadigan bo'lsak, bu yerda aytyaptiki, avtoreksiyasini, avtokorreksiyasini yarqisi, ya'ni e'tibor beradigan bo'lsak, video rejimiga olasizda bu yerdan Q tugmasini bosasiz va Kelvinni dan keyingisi, ya'ni 3-chisi mana shu nastroykani ko'rsatadi. Ekranimizda o'zida ko'rishingiz mumkin.
Agar birinchini tanlaydigan bo'lsak, ekranimiz yorqinlashadi, kadrimiz yorqinlashadi. Agar biz ikkinchisini tanlaydigan bo'lsak, ekranga e'tibor berib qaraydigan bo'lsangiz, o'zgarishni sezishingiz mumkin. Chunki bu sozlamalari oq, ya'ni yorug'lik sal qorong'ilashsa, yana ozgina qorong'ilashishi mumkin. Buni sezmasligimiz ham mumkin. Agar diqqat bilan e'tibor beradigan bo'lsak, buni sezishimiz mumkin. Bu menimcha standartda, ya'ni o'rtada turgani ma'qul. Xohlasangiz eng oxiri visokiga qo'ysangiz ham bo'ladi. Visokiga qo'yib qo'yaylik. Hozir bunda shu narsa so'ralyapti. Visoki standartni, keyin esa slabi, ya'ni kuchsiz, o'rtacha va kuchli holat ko'rsat. Bizada standartni holatda qo'yishingiz ham mumkin. Kingisi balans so'rayapti temperaturani. Bu yerdan svet temperaturasi, ya'ni yorug'likni temperaturasini so'rayapti. Kelvinda biz sarg'aytirishimiz, ya'ni temperaturani ko'tarishimiz mumkin. Qancha masalan ko'k joyda tushib qoladigan bo'lsangiz, temperaturani to'g'irlab video jarayonida bagi nimasini temperaturasini ko'tarib to'g'irlashingiz mumkin. Ya'ni nima desam ekan, masalan ko'm-ko'k uyda tushib qoladigan bo'lsak, temperaturani ko'tarib to'g'irlaymiz. Agar sap-sari, ya'ni oftobda turadigan bo'lsa, agar syomka qilinish jarayonimiz oftobda bo'ladigan bo'lsa, temperaturani tushirib maqsadan bo'ladi. O'rtacha bu 42-44 da turgani ma'qul, chunki tashqarida mana shunday. Kingisi bu yerdan bag'i svetni nastroyka qilishimiz mumkin. Kadrimiz, ya'ni video jarayonida. Agar do'stlar, sizlarga men bu nastroykasi meni o'zimni fikrim. Boshqalar qanday fikrda, men bilmadim. Men fikrimni ma'qullamasligingiz ham mumkin, ma'qullashingiz ham mumkin, o'zingizning qo'lingizda. Bu prosta men o'zim fikrimni aytib o'tmoqchiman. Misol uchun keling, qizg'ish joyga tushib qoladigan bo'lsa do'stlar, bu yerda ozgina qizil rangga aytamizda, OK tugmasini bosib, kelvindan do'stlar ko'kartirishimiz mumkin. Keyin rang salgina o'ziga o'xshash bo'ladi. Yoki bo'lmasa ko'k glob joyda pushti rangda tushib qoladigan bo'lsa do'stlar, mana bu yerda pushti joyga o'tasizda, OK tugmasini bosib, bu yerdan kelvindan ko'tarishimiz mumkin. Yoki bo'lmasam, misol uchun keling, ko'k rangda tushib qoladigan bo'lsak, bu kelvindan sarg'aytirib rangni to'g'irlasangiz, menimcha niyatsiz rang bo'lishi kerak. Yana bilmadim. O'zingiz qanday fikrdasiz? Men fikrim prosta aytib o'tyapman. Buni o'rtaga qo'yganimiz ma'qul, chunki to tushunib, amaliyotda sinab, bag'i qancha tajribangiz oshgan sari keyinchalik tushunishingiz mumkin. Agar yangi bo'ladigan bo'lsangiz, buni ko'p tushunmasligingiz mumkin, shuning uchun o'rtaga qo'ydik. Bu yerda svet prosmotr ko'rsatyapti. sRGB yoki Adobe RGB. Ya'ni siz biz bilgan ranglarimiz 3 xil: qizil, red, green, blue, ya'ni qizil, yashil, ko'k ranglardan tashkil topgan. Mana shu narsani so'rayapti bu yerda. 2 xil svet bor. Bu sRGB da turgani ma'qul. Keyingisiga o'tadigan bo'lsak do'stlar, bu yerda stil izobrazheniyani so'rayapti. Birinchi nastroykamiz. Ya'ni izobrazheniyamiz, rasm qaysi, bu yerda har xil oddiy tilda shablon deb tushunsak bo'ladi. Har xil shablonlari bor. Ya'ni avtosi bor, standartni, portret rasm uchun portret, peyzajimiz tashqarida oladigan bo'lsak, tabiat qo'yni bilan tabiat bilan bog'liq rasm bo'ladigan bo'lsa, peyzajni olishimiz mumkin. Yoki bo'lmasa naturalnisi bor bu yerda. Tochni yoki bo'lmasa chorni belida olishimiz mumkin. Yoki bo'lmasa o'zingiz nasroyka qilishingiz mumkin. Do'stlar, bu men o'zim syomka qilaman. Bu ham mani o'zimni fikrim. Standartni holatda turgani ma'qul. Keyin
bu yerdan 5 ga bo'lib boshladi. Infoni bosadigan bo'lsak, reskis, kontrast, rang, sveti svetovoy tonni ko'rsatyapti. Reskisimiz kadrimizda agar 7 ga reskisni 7 ga ko'taradigan bo'lsak, kadrda sifatini buzib qo'yishimiz mumkin. Shuning uchun bu ko'pi bilan do'stlar 5 ta turgani ma'qul. Agar buni pastga tushiradigan bo'lsa, agar salgina kadrni qiraroq ko'rishimiz mumkin. Buni syomka qilib o'zingiz amaliyotda sinab ko'rsangiz, tushunasiz. Ikkita mana kadrni solishtirasiz. Birinchi kadrimizni pastda reskisini 0 ga qo'yib syomka qilib ko'ringda, keyin 7 ga qo'yib syomka qilib ko'ring. Farqini sezasiz. Bu 5 ga turgani ma'qul. Kontrastga keladigan bo'lsa, do'stlar, kontrastimiz keling, agar siz professional bo'lsangiz, agar kontrastimiz ya'ni syomka jarayonida keyin montaj qilinsa, rang berilsa, agar montajdan, ya'ni Premiere dasturidan montaj jarayonida rang berilayotgan bo'lsa, buni 4 ga qo'yib qo'yganimiz ma'qul, -4 ga. Ustiga bosamiz, -4 ga qo'yib qo'yganimiz ma'qul. Agar hali no professional bo'lsangiz, agar, ya'ni endigina ushbu sohaga kirib keladigan bo'lsangiz, bu g'idda sizga maslahatim +2 ga turgani ma'qul. Keling, rang borasida gapiramiz. Rang ham xuddi shuni. Agar video sohasida birinchi qadam qo'ygan bo'lsangiz, rangni o'rtada +2 ga olib kelib qo'yishingizni so'rayman. Agar professional bo'lsangiz, o'zingiz bilasiz nima qilishni. Keling, svetovoy tonga keladigan bo'lsak, bu o'rtada turgani ma'qul. Buni ham ikki chetga siljish orqali kadrni o'zingiz ko'rib farqini bilishingiz mumkin. Menyuni bosamiz, orqaga qaytamiz. Bularni mana shu holatda nastroyka, hozir qanday nastroyka qilgan bo'lsak, pastdagi shablonlarni ham shunday nastroyka qilishingiz mumkin. Ya'ni portret janrida tayyor nastroyka qilib qo'ysangiz bo'ladi. Peyzaj janrini tayyor, o'zi tabiat bilan bog'liq bo'ladigan bo'lsa, tabiatga moslashtirib nastroyka qilib qo'ysangiz bo'ladi. Shu narsalar bu yerda. Ikkinchisi, do'stlar, keyingi daroshkamizga o'tadigan bo'lsak, ushbu daroshkamiz nastroykasi avto holatda turganini tavsiya beraman. Avto holatda turishini.